Ama Jahon aka, uyga bozorlik qilish kerak. Bozorga borsangiz nima kerakligini aytvorardim. Bo'ldi, xo'p, bozordaman mana. Bozorlikdan oldin dollar maydalab oling, xo'p? Bozorga kirganingizda chap qo'lda tarvuz choppa bor. Xo'p, o'sha opadan so'ray, tarvuz pishibdimi? G'alati emasmi? Tarvuz esi pishganmi? Nima? Endi xo'l mevadan oling. Hammana. Oke, mana shu xo'l bo'lganini bering mevalarni. Quruq mevadan ham oling. Ah, shuni oldiroq aytmaysanmi? Ko'rdingizmi? Sabzi oling, faqat o'tgan safargisi yoqmagandi. Yoqish kerakmi? Qanishni yoqish kerak. Aka, yoqqanimdan bering. Shaftolini faqat tuksizini oling, xo'p? Aka, shaftolini tuksizini mana bu bo'ladi lekin. Aralashmang, aka. Olmani yeb ko'rib oling. Bo'ladi. Bo'ladi. Ay, bunisi bo'lmaydi. Sotuvchilar bilan talashib tortishib oling, xo'p? Sen nima deyapsan? Ey, o'zing nima deyapsan? Talashib tortishib olishing kerak. Menga nima farqi bor? Qo'lingdan nima keladi? Ye.